Avvalambor assalomu alaykum, qadrli obunachilar, chorvador akalarimiz, fermer akalarimiz. Suv nasoslarimizdan yetib keldi. Анджанский so'ragan akalarimizga анджанский variantida ramalar bilan tayyor holatda qilib qo'ydik. Sizlar uchun qilib qo'yildi. Hop, bug'doylarimiz pishdi, suvlarimiz yetkazdirib bo'lmayapti. Suvdan muammo bo'lib turgan akalarimizga mana анджанский larimiz tayyor. 150 talik so'raganlarga 150 talik, 200 talik so'raganlarga 200 talik. Hop, 200 taligimiz, motorlarimiz 11.05, kundolarimiz 200 razmerda, soatiga ko'rishlari mumkin. 400 tonna suv tashiydi soatiga. 400 tonna suv tashiydi. Солярка li variantda, солярка расход lariga keladigan bo'lsak, 800 gramm расход qiladi. Солярка larda расход larida 800 gramm расход qiladi. Sutkasiga 20 ta, 19 ta, 18 ta расход qiladi soatiga. Sutkasiga, bir sutkasiga shuncha расход qiladi. Soatiga 400 tonna suv tashiydi. Narxiga keladigan bo'lsak, полный komplekt akalarimiz 700 dollardan qilib beryapmiz. Полный komplekt 700 dollardan. Hop, 150 talik so'ragan akalarimizga 150 talik, ko'rishlari mumkin. 150 talik soatiga bunimiz 200 tonna suv tashiydi. 200 tonna suv tashlab beradi. Анджанский imiz 11.00 motorda. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bunimizni narxi 580 dollar, полный komplekt ramalari bilan akalarimiz 580 dollar qilib beramiz. Крыльчатка si 8 ta крыльчатка lik kattasidan. Kimga kerak bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahari, Yangi bozorda joylashgan.